Guys, man hozir otelimni tur qilib bermoqchiman. Guys, bu mani otelim va man hozir quick tur qilib bermoqchiman. Biz ketyapmiz уже. Уже ketyapmiz va mani esimdan chiqibdi. Yaponiyada kart bilan ochiladi va bu yoqqa qo'yiladi. Qo'yilishi bilan mana shunaqa вешалка li slippers, hamma narsa beriladi. Ozgina messy xona, e'tibor bermaysizlar, chunki biz ketyapmiz va bu yoqda katta televizor ham bor. Televizor ham bor и view bu yerdan. Xo'p, bu yerda yana nima bor desanglar, bu yerda mana shunaqa stuff larni berishadi fen bilan. И bu yerda fridge. Bu yerda fridge bor. Va ko'rishinglar mumkin, overall xona shunaqa. Va bu yerda, of course, bath. Bathda shunaqa Yaponiya otelida har xil turi bor. Xohlaganinglarni ishlatishinglar mumkin. Bular Yaponiyani tualetini aldashmagan. Va shampun hamma o'zi beradi, hamma narsa berishadi. Bu yerda soch chig'illar, va nihoyat ozgina бардак lar, e'tibor bermaysizlar. Va shu mani xonam. Va bu yerda televizor, bu yerda keyin tekin umumiy bath bor, ya'ni basseyn и spa bor, lekin spa pulli. Soati где-то 3000 yen. Sal qimmatroq, lekin arziydi. Overall shunaqa xona.